Nega keng dunyoni torga yo'yasiz? Noshukurlik qilib qalbni o'yasiz. Aytingchi, siz pulga qachon to'yasiz? Shukur qilishni ham o'rganing endi. Qo'shnining devori bir paxsa baland bo'lib qolsa, ko'zga to'ladi nafrat. Qalbingizni egallab olibdi hasad. Havas qilishni ham o'rganing endi. Nihol yo g'unchaga berasiz ozor, ikkisini ham buyuk orzulari bor. E'tibor bermaysiz, yig'laydi zor zor. Mehr berishni ham o'rganing endi. Birovni ko'rsatib qo'lning uchida, ko'p ishga qodirsiz pulning kuchida. Shayton hiylasi odam ichida. Qadr qimmatni ham o'rganing endi.